o'zi hayotga bir marta kelamiz. Har narsani o'ylab, siqilaversak ham bo'lmaydi, ojon. To'g'ri. O'zi bilasiz-ku, men tabiatdan juda ham quvnoq qizman. Otangga o'xshaysan. Ojon, dadam bilan gaplashib turibsizmi? Nima qilaman gaplashib? Endi o'zi aytdim-da, xol-ahvol so'rab. So'ramayman. Xol-ahvol umuman so'ramayman. Shu gapirma otingni nimanga? O'sha topib olgan jinni xotini bilan yashaversin, ikkita jinni bir bo'lib olib. Nomard tashab ketgan-ku bizni. Iltimos qizim, shu otang haqida menga umuman gapirma. Eslatma o'shani. Xo'p, oyi bo'ldi. Asabiylashmay eslatmadim. Lay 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 Oyi? Lay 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 lay. Ko'rsatmasin, kayfiyatingiz bugun juda ham zo'r. Lay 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 lay. Zo'r kayfiyatim bo'lam. Balki sababini aytarsiz? Aytaymi? Hali aytmoqchi ham emasmisiz? Eshitib qol. Juda zo'r yangilik. Yangi ish topdim. Rostdan topdim qizim. Ish topdingizmi? Ha. Bilasanmi? Zo'r ish. Faqat bilasanmi, boy xonadonda ikkita ishchi kerak ekan. Maoshi ham yomon bo'lmasa kerak. Xudo xolasa, o'sha ishga joylashib olsak, sharoitimizni ancha tiklab olamiz. Ha. Boy badavlat bo'lib ketamiz. Keyin men o'sha pullarimga qizim, o'zimga tilla taqinchoqlar olaman. Oyi, nimaga faqat tilla taqinchoq, tilla taqinchoq? Qizim, yoshligimdan orzu qilganman. Men ham tilla taqarim kimman deb. Dugonalarimga, qarindoshlarimizga havasim kelardi. Xudo xolasa, nima? Men arzimaymanmi, bola? Arzisiz, ojon, undan ko'piga arzisiz. Olamiz o'sha tilla taqinchoqlarni. Ha, ertaga yo'q. Ishga boramiz, bolam. Ha. Boramiz. Nima desiz shu, oyi? Xullas, mana imkon qadar ba'zi bir xonalarimni ko'rib chiqdinglar. Eng asosiysi sizlarning vazifangiz o'g'limga qarash. Endi qaysi biringiz uy ishlar bilan band bo'lasiz, qaysi biringiz o'g'limga qaraysiz, buni o'zingizlar ikkovingiz kelishib olasizlar, xo'pmi? Albatta, albatta. Munisa opa, hech ham tashvishlanmang. O'zimiz qizimiz bilan birgalikda kelishib, xudo xolasa hamma joyingiz ozoda bo'ladi. Xudo xolasa. Rahmat. Bunaqasini uyimni sotib ham ololmasam kerak. Juda ham chiroyli ekan-a. Munisa opa hamma narsani did bilan tanlaydigan ayol ekanlar. Hamma yog'i to'la-to'kis. Puldan ham muammosi yo'q. Qani edi menda ham shunaqangi uylar bo'lsa. Qani edi menda ham shunaqa tillolar bo'lsa. Niyatlarimga yetarmikin mana? Menda ham bo'larmikin? Lekin hali yana xo'pmon, bundan boshqa ishlar ham sizlarga taalluqli emas. Bundan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Xo'p. Endi bo'lmasa qani yuringlar, o'g'lim bilan sizlarni tanishtirib chiqay. Xonasini ham ko'rib olasizlar. Xo'p. Bula qoling. Xo'sh, bu tomonga. Oğlum, Elyorjon. Qani. Marhamat. Bolam, tanishib qo'y. Bular yangi ishchilar. Birlari senga qarashadi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, bola? Oyi, men yolg'iz qolishni xohlayman. Tanishsang yaxshi bo'larmidi? Oyijon, men yolg'iz qolishni xohlayman dedim. Tushunarli. Bo'pti, mayli. Keyin tanishib olarsizlar. Qanday bo'lsa yuringlar. Xo'p. Mayli, bolam. Endi xafa bo'lmaysizlar.
oğlumun fili sal qaysarroq. Maylar, konik piketasla degan umiddaman. Munisa pa, hiç ham tashvishlanmang. Siz oğliyiz, biz oğlimiz. Rahmat. Qani yuringlar bo'lsa, boshqa xonalarni ham ko'rsatib chiqaman. Uzur, mümkün mü? Assalamu alaikum. Ovqat tayyor bo'lgandi. Yeb olasizmi? Ovqat. Stol ustiga qo'yib ketur. Soğup qolmasdan yevosiz yaxshi bo'lardi. Nega oila a'zolaringiz bilan bir dasturxon atrofida ovqatlanmaysiz? Birozingiz yuragi siqilib ketmaydimi? Isming nima? Shahnoza. Shahnoza. Bu uyda sandan ham oldin ishchilar ishlab ketgan. Ular nimaga ketganini bilasanmi? Mani film tufayli. Oyim, sen ogohlantirmadilar mı? Aytmagandilar. Agar bu yerda ishlagin kelsa, mana asabimga tegadigan savollar bermagin, shundaymi? Bor endi ko'zimdan yo'qol. Xo'p, uzr. Bor yo'qol. Ovqat yesovmas. Yo'qol! Choy sam. Chiqib ket dedim senga. Yuladigan kiyimlaringiz bo'lsa. Oy. Yuladigan kiyimlaringiz bo'lsa. Oy. Shulamidi? Ha. Yomon tushmadingmi? Yumshoq qilib tushdim. Shularni olaveraymi? Ha, olur. Uzr. Bolaligimdagi bir voqea esimga tushib ketdi. Do'stim uyda bo'lgandim. O'shanda opasi bizga shirinlik tayyorlab bergandi. Ana o'sha shirinlikning ustiga men xuddi shunaqa qilib tushgan. O'zi ham rosa kulgandik. Hatto opasi qattiq gapirsa ham biz kulishda davom etaverdik. Chunki men boshqacha yiqilgandim-da. Menda ham xuddi shunga o'xshagan voqea bo'lgan. Nima bo'lgan? Oyimni tug'ilgan kunlari edi. Xo'sh. Ishonasizmi? Stolni shunaqangi chiroyli bezatib qo'ygandilar. Ustiga yiqilib tushganman. Qana qilib yiqilib tushgansan? Shiftga pufakcha ilingandi. Shuni olaman deb stol ustiga chiqdim. Pufakni olaman deganimda xo'sh. Stol ustiga shunday yiqilib tushdim. Yiqilganda ham shunaqangi zo'r yiqildim. Dasturxon dabdala bo'ldi. Hamma yoq rasvo yuradi, balo bo'ldi. O'sha paytdagi ustboshimni ko'rganingizda edi. Rasa qotib kulardingiz. To'rt hamma narsa. Hammasi. Lekin oyimdan juda qo'rqqanman, gap eshitaman deb. Chunki hali mehmonga kelib ulgurmagandi. Sochlarim, kiyimlarim, qo'llarimgacha to'rt bo'lib ketgan. Tasavvur qilyapman. Shahnoza, senga bir gap aytaman. Juda ham quvnoq qiz ekansan. Lekin yiqilganingni ko'z oldimdan ketkiza olmayapman. Kirganingda ajoyib yiqilding. Rahmat. Arzimaydi.
Mayli, men borib kirlarimni yuvay. Kerak bo'lsam chaqiras, xo'p? Xo'p. Yaxshi yuribsan ish qilib. Rahmat. Oriy o'tir. Shahnoz aka qayerda? U ishda edi. Qachon ishlayapti? Shahnoza bilan ikkalamiz birga ishlayapmiz. Bitta xonadonda xizmatchi bo'lganmiz. Men bugun ozgina dam olay dedim. U ishda. Agar uyda xizmatkorlari bo'lsa, juda badavlatdir. Ha, oke. Juda ham badavlat. Ularning uy joylarini ko'rsang, shunaqa xovasim keladi, shunaqa xovasim keladi. Menga ham shunaqa uylar nasib qilib qolarmikan deb niyatlar qilaman. Nimalarni o'ylab qolding? Agar uy egalari shunaqangi badavlat bo'lsa, demak bundan foydalanish kerak. Reja bilan ish qilish kerak. Badavlatmi? Demak uyda turli taqinchoqlar, qimmatbaho narsalar. Keyin yaxshigina pulam bo'ladi. Shuning uchun o'sha uydan yaxshigina foydalanish kerak, opa. Nima deysiz? Sen tushunmadim, aka. Nima demoqchisan? O'zi kechagina qamoqdan chiqqan bo'lsang, ha? Yana bunaqa xayollarga berilyapsan? Umuman kallangdan chiqarib tashlagin bunaqa narsalarni. Halol mehnat qilib, halol rizq nasiba topasan. Bo'ldi, o'tmishga qaytish yo'q. Tushundingmi? Opa. Nima, mana shunaqa birovning xizmatini qilib yuraverasizmi? Undan ko'ra foydalanish kerak. Sen ishing bo'lmas. Mayli. Ishlab yuribmiz, Xudoga shukr. Nolimayman, aka. Nolimayman. Sen undan ko'ra-chi? Ano pichoqlab qo'ygan bolani xonadonidan, oilasidan borib xabar olgin. Uzr so'ragin. Men hech kimdan uzr so'ramayman. O'sha nima ish bo'lgan bo'lsa, qilmish kerajasini oldi. Tushundingizmi? Keyin siz mana shunaqa yuravering, umringiz oxirigacha. Kimga bo'lsa xo'p bo'ladi, nima xizmat, nima xizmat deb. Bo'ldi, qil, menga aql o'rgatma. Bo'pti, bo'pti. Yaxshi bor. Xo'p. O'zingga ehtiyot bo'lgin. Bilasan, yoshligimda o'rtoqlarim bilan ishdan, o'qishdan ortmasak-da, lekin futbol o'ynashga albatta vaqt topardik. U paytlar ajoyib paytlar bo'lgan. Mana shu boshqacha paytlar. Hozir esa mana bu taqdir. Chuqurlikka tushish keragi yo'q. Undan qochib qutulib bo'lmaydi. Ha. Menga shu narsani ko'pchilik aytgan. Do'stlarim, og'aynlarim, o'rtoqlarim, xullas hammasi aytishgan. Chunki bu haqiqat. Hamma narsa inson o'ziga bog'liq. Muhimi qo'lingiz, boshqa a'zolaringiz o'ziga bo'ysunib turibdi-ku. Bundan battar ahvolda ham yurgan insonlar bor. Siz ruhingizni hech qachon cho'ktirmang. Xo'pmi? Hech qachon. Muhimi yashayapsiz. Nafas olyapsiz.
barcha yaqinlaringiz yoningizda. Bundan ortiq nima kerak yana? Siz keraksiz xayollardan, stress, tushkunliklardan o'zingizni qutqaring. Hayotni qarang, qanaqa go'zal. Shu go'zallikka e'tibor bering. Psixolog bo'lib ketay, qoyil. Shunaqa zo'r gapirdimmi? Ha, boplab tashladingman. Lekin chindan to'g'ri aytyapsan. Biz insonlar ko'p narsaga shukr qilmaymiz. Faqat nolganimiz nolagan. Men o'yliman, siz unaqa inson emassiz. Sizda alamzadalik bor. Bilmadim. Balki bu vaqt soati bilan yo'q bo'lib ketar. Buni hammasi o'zingizga bog'liq. Sen juda ham quvnoq qiz ekansan. Seni singlimga o'xshatdim. Ha, har doim xursand bo'lib yurishga harakat qilaman. Bu yaxshi. Bir savol bersam maylimi? Xo'sh, bemalol. Nega uyingizdagilardan o'zingizni uzoq tutasiz? Bilmadim. Yolg'iz qolishni o'zim xohlayman. O'tgan safar ham o'zingcha motivatsiya bermoqchi bo'lding. Afsuski o'xshamadi. Ha, avtohalokat shunchalik yomon bo'lganmi? Bilmayman, uni eslash xohlamayman. Uzr. Hechqisi yo'q. O'zing nimaga o'qishga topshirmasdan bunaqa ishlar bilan bandsan? Biz oyim ikkimiz yashaymiz. Ishlashimiz kerak. Pul juda ham zarur. Otangchi? Otang qayerda? Dadam. Dadam bizni tashlab ketganlar. Uzr. Bo'sh vaqtingda ishdan keyin yana nimalar qilasan? Bo'sh vaqtimda film tomosha qilaman. O? Qanaqa film? Sevgi haqida filmlar ko'raman. Nega jim bo'lib qoldingiz? Nima? Sizga sevgi haqida filmlar yoqmaydimi? Ha, demak jimsiz. Eslagingiz kelmaydi, to'g'ri topdimmi? U juda ham mehribon, samimiy qiz. Men unga sevishimni aytganman. Ha, o'sha uch so'zdan iborat bo'lgan gapni unga aytganman. Lekin u boshqasini sevarkan. Uni eslash yoqimli. U haqida eshitish ham. Ammo xom xayollarga berilib yashash juda ham og'riqli. Juda. Ana keldik. Oila a'zolaringiz bilan ovqatlanmoqchi bo'lganingiz ularga katta yangilik bo'ladi. Rostdan ham juda katta yangilik bo'ladi. Lekin nimagadir o'zimni noqulay his qilyapman. Hammasi joyida. Siz o'tirib turing men hozir, xo'p? Xo'p. Yuring dadasi. Voy. Elyorjon, bolam, nechuk? Oyijon, bugun kayfiyatim juda yaxshiligi uchun sizlar bilan birga ovqatlanmoqchi bo'ldim. Qanday yaxshi. Yaxshi bo'pti, bolam. Bu juda ham zo'r bo'pti, o'g'lim. Ha, zo'r. Biz bundan juda ham xursandmiz. Endi bundan buyog'iga har doim kayfiyating yaxshi bo'lsin. Birga ovqatlansak, bu nursiga a'lo nur, o'g'lim. Aytganish kelsin, dadasi. Har doim kayfiyating shunaqa yaxshi bo'lsin, bolam. Endi Qaysar akamdan hech narsa qolmabdi-da, shunaqami? Jim turolmaysan-a. Ey, sinam, nima ham qolsin? Hech narsa qolmasin-da, aka. Lekin meni singlim hech qachon o'zgarmasin. Har doim quvnoq, shunaqa go'zal, shirin bo'lib yursin. Qani endi qizimiz? Shahnozaxon, bo'la qoling. Hozir. Hozir keladi.
Babamızın Şahnazı Han ana. Mana. Bismillahirrahmanirrahim. Kanı kızım olaka. Yaxşı. Hop gel oraya. Kanı. Umriyden bari git hop kızım. Kanı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bereket tavşanın kızımız. İş keketi yapsın dadası? He yok he. He köçede bir iki tavşan ağayının buna kreden işimiz var. Şaka bağırıp geleyim. Haliki bilesin dadası. Ben cüden kursam mı? Neden? Siz yapsın mı? Neden? Uyumuzda kegen Şahnoza boru. Hoş. Uşa kız kegenden beri oğlumuz anca yaşlı damayı özgerdi. Ha, ha benim sezdim. Oğlum hiç hem biz bilen bir stolda oturmazdı. Hazır hamma bilen oturup bilge avukatlarını yaptı. Keyin keyfiyeti hem evvel giden anca yakışı bulup kaldı. Nimasını aytasın? Kösteyim aysın. Oğlum hem anca dertlerini boşdan utkazdı. Uziz bilesin, ne kadar dert bilen yaşaş olsun emez. Gaplarım doğru. Yine ne miyem kılardı kadın? Peşenes de şu an bariken deyim. Nokuma, aklı kuşu cahide. Yine aldın gidiye kulüp hazırlaşı başladı. Şimdi seni bunge daim yaşı yapıp keyfiyatını kurtarış hareketi yok mu? O, böyle dedesi, elbette. Zayt kendi böyle de. O ziyaretini tamamladı, pişir biriyle. Mayın azın azın hadi kız böyle köçeye çıkıp aylansın. Hop dedesi, mayın. Akıl o ziyaretini şıkılırsın, o mu? Dalda bir türleri. Kop balad. Yaxşı barıp gelin. Şıkılı bereket topsun şakız. Ayet gerek kesin hatun. Mali ben barıp gelin. Mali yaxşı barıp gelin. İhtiyat bulayım ha? Ha. Ha. İhtiyat bulayım. Yaxşı barıp Çekmez. Ye, ofa. Kalesiz. Yakşı mısınız? Yakşı bana. Hanıma geldin. Siz işleyetken üyü mana şu mu? Yamanmaz. Ne mi onak kılırsana? Niye geldin? Hazı üyüdeyiler bulup kalsa, bilesem ne mi buladı? Ne mi buladı? Ben hiç kimden korkmayayım ben. Geldim, kordum da. Namınca korkasız ha. Meyen kanı. Kaçan geçi bir oğlanı üyüde mana şuna kadar işlep yürüz. He? Ne mi? Meyen etken taklifi hala oylayıp kormadınız mı diyeyim bana? Ne mi lar diyepsen kanı taklif? Boşingdan chiqarib tasha. Xayolingdan chiqarib tasha. Opa. Qachongacha qizingiz bilan birovning uyida xizmat qilib yurasiz-a? Mana shularga xizmatkor bo'lib, ha? Qarang, uyini zo'rligini. Menga qara. Seni nima ishing bor-a? Nima ishing bor? Aralashma hayotimga. Umuman yo'qol, ket. Men sizga jonim achiganidan gapiryapman. Nimaga tushunmaysiz? Achimasin, joning achimasin. Opa. Tillalar, pullar, mazza qilib yashaysiz. Yaxshilab o'ylab ko'ring, xo'pmi?
Şunarlı mı? Opa. Fakat iltimos, yaxshilab o'ylab ko'ring. Yo'q. Opa. Hormi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qilay Shahnoza, charchamayapsizmi? O'rganib qoldingizmi? Yo, rahmat. Men sizdan juda ham xursandman. Bilasizmi, siz kelganingizdan buyon o'g'limda ancha o'zgarishlarni ko'rdim. Kuladigan bo'ldi, tabassum qiladigan bo'ldi. Sizga katta rahmat. Men hech narsa qilmadim-ku. Nega unaqa deysiz? Ko'p narsa qildingiz. Tunov kuni İki yılını şu halde aylanıp yürgen yılını gördüm. Hatta ki küçüge çıkan yılını hem gördüm. Bilmez mi şu payet geçe oğlum ne halde ne küçüge çıkmazdı. Siz geldiniz o ana. Özgürde koydu. Hatta ki yüzü de tabasımını hem gördüm. Sizge kodda rahmet. Ben sizinle yakışı bilemem. Her bir içge masuliyetlisiz. Özizi işinizi yakışı görüp kılarken siz. Bereke topin. Bunun üstüge juda mehribon ekansiz. Qalbingiz pok ekan. Sizga minnatdorchilik bildirgani keldim. Mayli. Ishingizni qilavering. Xo'p. Xo'p. Rahmat. Arzimaydi. Oyi, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Kayfiyatingiz yo'q. Tinchlikmas. Muammolarimiz ko'p. Yana svetdan, gazdan, soliqdan kelib ketishdi. Vaqtida to'lamasak, jarima to'lar ekamiz. Shunga siqilib o'tiribsizmi, oyi? Mana ishlayapmiz-ku, to'laymiz hammasini. Yetmayapti. Maoshimiz yetmayapti qizim. Axir meni orzu-havaslarim bor. O'zimga tillalar olmoqchi edim. Faqat tushlarimgacha kirib chiqyapti shu tillalar. Oyi, men sizni tanimayapman. Nega nolurasiz? Hozir borgan ish joyimizga oyligimizni ko'paytirib bering deb qanaqa qilib aytamiz? O'zi yaqindagina ishga kirgan bo'lsak. İnsoftan bo'lmaydi-ku, oyi. Qachon bo'larkin-a? Qachon bo'larkin? Men ham qachon odamga o'xshab yasharkinman? Yurishimni qara, ko'ylaklarimni qara. To'yib ketdim. Bo'ladi hammasi, oyi. Tilla taqinchoqlarni ham olamiz, yaxshi usti bosh olamiz. Faqat hadib nolurmi? Bo'ladi, xudo xohlasa hammasi. Qachon? Qachon? Oyijon. Jon oyijon. Ishga kirganimizga hali ko'p bo'lmadi. Bo'ladi, hali hammasini olamiz. Maosh olamiz. Sen faqat aql o'rgatasan. Ona xotin bo'lib qopsan shekilli. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Uydagilar bugün mehmonga ketishdi. Voy, yaxshi-ku. Siz ham borasizmi? Bir aylanib kelardingiz. Yo'q. Mana borgim kelmayapti. Nimaga? Bilmasam. Tinchlikmi? Nega yo'talyapsan? Sog'lig'ing joydami? Yo'q, biroz shamolladim shekilli. Istimayman. Bor ko'pmas. Bugun ishga kelma. Dam ol. Oying o'zlari qovradilar. Oyim ham shunaqa degandilar. Bormay qo'ya qo'ygin deb, rosa xijolat bo'layotgandim. Bundan tashqari Mahliyo ham uyda. Uydagilarim 2 soatlarda kelishadimi, balki undan ko'proq qolib ketishadimi? Bo'pti, o'zingni ehtiyot qilgin. O'zingiz. Xo'p. Nimagadir ko'nglim g'ash. Yoki tobim yo'qligi uchunmi? Ey xudo, yaxshiligi bo'lsin. Negadir yuragim tez-tez uryapti. Ko'nglim notinch. Thank you.
Seni hiç kim kurmadı? Yo, hiç kim kurmadı. Havadır olmayı. Ketamaz, ketamaz. Siz xotirjam bo'ling. Men ishimni toza qilaman. Uydagilar kelib qolishibdi. Bo'ldi. Faqat kameralar o'chiqmi? O'chirganman. Hammasi o'chigan. Uyda hech kim yo'q-a? Ikkita bolasi bor. Ular uxlab yotibdi. Faqat siz hushyor bo'ling, xo'pmi? Siz qarab tursangiz bo'ldi. Xotirjam bo'ling. Bu yog'ini o'zim bilaman. Qani, boshlang. Yura qol. Boshlang, boshlang. Bo'ling. Bo'lib qo'ybil. Shoshmang, shoshmang. Qachidirsan. Qarang narsalarni, qanaqa qimmat narsalar. Endi narigi xonalarni ham ko'rib chiqaman. Yo'q. Narigi xonaga kirmaysan. Uydagilar kelib qolishadi. Hech kim kelmaydi, menga ishoning. Ko'zing to'yadimi, yo'qmi seni? To'ymaydi, ish qilganga yarasha toza qilish kerak. Jon, menga ishoning. Hammasini to'zalab chiqib ketaman. Qo'rqma. Siz faqat hushyor bo'ling. Muhimi qilmay. Hey, kimsan? Ha? Nima gapni tushunmayapsan? Men sen gapiryapman, kimsan? Bizning uyda nima bor? Hey! Nimaga kelding? Qobil. Hammasi yaxshi. Tushunmadim. Hammasi yaxshi, o'g'lim. Hali sizlar yaramaslar. Nima qilyapsan? Qobil, qobil. Nima qilyapsan? Bunday qilma. Qobil! Nima qilding? O'chiring. Acha! Acha, men nima qilding? O'chir, o'chir. Ovozingni chiqarma, tushundingmi? Agar g'ing desang, o'ldiraman! Siz nima qilyapsiz bu yerda? Jim, jim, jim! O'chir, ovozingni chiqarma, bo'ldi, bo'ldi! O'chir, o'chir! O'chir ovozingni! Mahliyo? Bu kim? Tinchlikmi, nima gap? Nima bo'ldi, Mahliyo? Nimalar bo'lyapti o'zi? Kim bu? Elyor. Elyor. Elyorjon. Elyor. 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 Bunis. Elyor. Nima qilding? Jon bolam. Qani, qo'rqdim. Voy. Elyor. Bolam. Elyor. Uyga kel, jon bolam. Jon bolam. Kim? Elyor. Elyor. Jon bolam. Elyor, o'g'lim. Ko'zingni och. Elyor. Elyor! Kim var? Kim var? Yardım veriyorlar. Tez yardım çakırış gerek. Ay şunu kursun. Kim var? Mahliyo. Doktor çakırıyorlar. Tez yardım çakırıyorlar. Elyor. Biz seni yaxshi bilamiz. Seni ko'ngling toza, yaxshi qilsan. Buni keyin ham biladi. Lekin ana u shahlo bilan vahshiy qotil yigitga qonuniy chora ko'rilyapti. Ular hammasi uchun javob berishadi. Alloh sabr bersin. Shoshmang. Shoshmang. Buni akam siz uchun yozibdilar.
Rahmet. Shahnoza, men juda jizzaki, juda qaysar va ruh cho'kkan bir yigit edim. Anchadan buyon yuziga tabassum yugurmagan, anchadan buyon miriqib kulmagan va yaqinlarga bemehr bir yigit. Keyin esa hayotimda paydo bo'lding. Meni cho'kkan ruhimni mehring bilan yana yuqoriga tortding. Ishon, menga rostmana quvonch ulashding. Aslida har qanday holatda ham har kimning ichida quyosh bor-u faqat buni mayuslikning ortiga berkinib ko'ra olmasligini menga o'rgatding. Hayotda nima bo'lsa ham har soniyada umid bilan yashash kerakligini menga yana bir bor eslatding. Nigohlarimdan, ichimdan nimalar o'tayotganini anglading. Shahnoza, har doim hayotning har ondan zavq olib yasha. Tabassum bilan yasha. Mana shu quvnoqliging va mehribonliging hech qachon yo'qolmasin. Bilmadim. Bu maktubni qachon o'qiysan? Shunchaki bu gaplarni senga maktub orqali yo'llashgim keldi. O'zing yoqtirgan yumshoq ayiqchani quchganing kabi, baxt ham seni mahkam quchsin. Mudom quchsin. Sen meni yuragimdasan. Yuragimda.